yaxshi mutaxassis bo'lsam ham, o'sha strukturada 5 yil faoliyat olib borsam ham, ertasi kun zaявleniyani yozaman. Xususiy sektorda shunaqa. Konkurensiya kuchli, talab bor, o'sha talabni bajarish kerak. Kanalizatsiya tizimini juda ham qiyin. Chunki butunlay tagi bilan buzib chiqishingiz kerak-da, keyin uni ustidan qurishingiz kerak. Bu degani kanalizatsiya tiziminglar doim qiziqib turinglar. Interaktiv kontent turi bu o'sha obunachilar sonini oshirib berishda va aholi bilan muloqot o'rnatishda yaxshi vosita bo'lib xizmat qiladi. Ishonchni sizlar kontent orqali shakllantirib, yetkazib berasizlar. Bu hozir necha pul? 5000. Agar sen shu suvni isrof qilishda davom etsang, endi buni soddalashtirib, bu 10 ming, 15 ming, 20 ming, 100 mingga chiqadi mana shu kichkina suv. Nutq madaniyati ikkita ko'rinishi bor degani. Bu og'zaki nutq madaniyati va yozma nutq madaniyati. So'zdirki nishon berur o'likka jondin, so'zki berur xabar jonga jonondin. İnsonni so'z ayladi judo hayvondin, bilkim guhari sharifroq yo'q ondin.